Mendan ko'pincha qizingizga shu o'zlari davolagan bemorning ismini qo'yganmisizlar deb ko'pincha murojaat qilishadi. Haqiqatan ham shunday holat kuzatilgan. 95-yil fevral oylarida ikkala oyog'i shol bo'lib ishlamay qolgan qizni xo'jayinim davolay boshladilar. U qiz ancha oiladan buyon tuzalmay, endi sen tuzalmaysan sira ham deb davolashgan, lekin turmush o'rtog'im shu qadar bu bemor davolashga berilib ketdilarki, oxir oqibat bu qizga sen tuzalsang, xotinim yaqinda bolalik farzandlik bolamiz, xotinimning ko'zi yorisa, qistiqsa seni ismingni qo'yamiz deb va'da berib ketdilar. Shu menga bu xabar aytganlarida hali tug'ilmagan bolamga kasal qizning ismini qo'ymayman deb sal xarxasha qiluvdim. Yo'q, keyin bola xo'jayinim qiz albatta tuzaladi, hali o'zi yurib oldinga keladi deb aytganlar. Shunda haqiqatan ham bir oylarning ichida bu qizimiz tuzalib ketdilar. Biz o'shanda 9-qavatli binoning 7-etajida turardik. Bir kun eshik qo'ng'iroq jiringlab qoldi. Eshigini ochsak, xo'jayinim ochdilar. Oysa mehmonlarni kutib oldidilar. Haqiqatan ham ne ko'z bilan ko'ri o'sha qiz qo'lida shirinlik bilan, chiroyli anaqa bilan, tort bilan onasilari bilan birga 7-qavatga o'zlari liftsiz chiqib kelib turibdilar. Qarasam, haqiqatan ham shu Dildora degan qiz, bularni nomlariga keyin men o'sha qizimni Dildora deb qo'yganman.